Birinchi vazifasi albatta o'sha bo'limlarni o'rgatish, IELTS bo'limini, lekin eng muhimi sizning bir schedule amal qilishingizga va oxir-oqibat o'sha abituriyentni o'zi o'qiydigan qilib qo'yish. Ikkinchisi, qunt qiling, sabr qiling. Hamma narsa ham birdan kelmaydi. Masalan, reading bilan writingingiz oshmayapti yoki yaxshi o'qituvchiga qatnayotganingizga ishonchingiz komil bo'ladigan bo'lsa, o'sha qunt qilib, sabr qilib 1-2 oy vaqt bering. Keyin oxirgi maslahatim bo'lardi. Hadeb oxirgi ballni o'ylavermang. Oxirgi ball 7 olishim kerak, 8 olishim kerak deb o'ylavermang. Siz diqqatingizni asosan kundalik yutuqlarga, o'sha bugunga men true false'ni yaxshi ishlasam bo'ldi. Bugunga speakingni 2-bo'limga ishlasam bo'ldi. Ideal ball olish emas. Muhimi siz bilimingiz oshishi, siz kechagindan ko'ra bugun yaxshiroq o'qishingiz xolos. Hammalarga omad tilayman. Abituriyentlar imtihonlardan a'lo baholar bilan o'tib, orzuyingizdagi o'qishga kirib ketinglar.